Bir oti bor, yakka qilsa. Degan polvonday mard Bekzod bo'lasan, boyga kim isbotidan ko'rasizlar? tushdi. Hayda polvon. Mikrofonga solasan, kim bo'lsan? Yakka yakka qilasan. Abdurahmon bobomizdan bir oti bor. Mikrofon tayga solasan. Mikrofon tayga solasan. Qarsak bo'lsin. To'xta, muxlislar halolmi? Bitta qarsak bo'lsin. Kel polvon. Polvonlar ko'rdilaringmi? Ana shunday taylaysizlar, polvon ki. Bu delfin emas bu. Xo'p, xo'p. Polvonni orasini uzamiz, keyin yangisini o'tamiz. Kel polvon, taylagan polvon ki. Hozirgi aytilgan Abdurahmon bobomizdan aytilgan bir otni Mirobod Cho'nqoymishdan Dovud polvon. Tagidagi ot. Karagandadan Abdurahmon. Karagandadan Abdurahmon boboni Abdurahim buva. Buxoro turi laqabi bilan Cho'nqaymish Dovud polvon. Tabrik Dovud, bir to'yini chaqirib, marhamat, ma. Polvonlar, mana eshitdinglar, ko'plarim tartib qoidasini tushundilaring. Kalta 10 metrga ham yo'q. Takang sodada qolsa ham yo'q. Yakka qilib Dovud polvonda taylaysan. Traktor, traktor.